ovqat festivali degani bu faqat ovqat emas, balki meva-chevalarni ham har biridan topsangiz bo'ladi. Tailandda qanaqa meva bor, ya'ni sitrus meva deyiladi bizga, hammasini topsangiz bo'ladi. Qani? Shuhrat mobilograf keling qani. Это что? Bu o'sha sassiqmi? Sassiq o'sha bo'lish kerak. Ha? Buni nimaligini men bilmadim. Kim bilsa kommentga yozib qo'ysin. Va har xil mori produktlar ham bor. Bu tomonga esa o'tirib yesalar ham bo'ladi. Restoranchik. Ajoyib. Wow, keling endi qirni o'lganliklarini xotirlaymiz. Bu o'sha Tailandning qirolichasi. Bu yerga xotira maydoni hisoblanadi. Kelar aholisi nimadirlar qilib ketadi, qisqasi. Bu esa fil. Fil degani bu boylik ramzi degani. Tailandliklar bunga ixlos qiladi va sig'inadi desa ham bo'ladi.